Statistik ma'lumotlariga qaraganda mamlakatimizda qazib olinadigan neft va gazning 80% Qashqadaryo viloyati hissasiga to'g'ri keladi. Sanoatimiz yuragi hisoblanadigan muborak gazni qayta ishlash zavodi hamda Shortan neft gaz mas'uliyati cheklangan jamiyat singari ulkan zavodlar dunyo miqyosida ham o'z o'rni va nufuziga ega. Endi mazkur zavodlardan qazib olinadigan neftni qayta ishlash orqali Qarshi shahrida bitum va dizel yoqilg'isini ishlab chiqarish yo'lga qo'yilishi yana bir yaxshi yangilik bo'ldi. Kunigacha Qarshi bitum O'zbekiston-Rossiya qo'shma korxonasiga amal toshi qo'yildi. Hozir shu haqda. Mamlakatimiz sanoati salohiyatini yuksaltirish borasida olib borilayotgan muhim va keng ko'lamli chora-tadbirlar qator amaliy ishlar orqali yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Qarshi shahrida bitum va qo'shimcha dizel yoqilg'isini ishlab chiqaruvchi Qarshi bitum zavodining qurilishi boshlab yuborilgani ham fikrimiz tasdiq albatta. Mazkur zavodga tamal toshi qo'yish marosimida ishtirok etgan Qashqadaryo viloyat hokimi Zafar Ro'ziyev bu O'zbekiston-Rossiya qo'shma korxonasining kelgusi faoliyati to'g'risida so'z yuritar ekan, uning iqtisodiyotimiz hamda istiqbolimizdagi o'rnini alohida qayd etdi. O'sha Rossiya davlatini puliga quriladi bu zavod. Birinchidan, ikkinchidan neft o'sha Rossiya davlatidan olib kelib yerga qayta ishlanadi. Kelajakda albatta O'zbekistonning nefti ham mana hozir xususiylashtirish ketyapti, boshqa tadbirlar bo'lyapti. Bu zavodda ishlanishi mumkin bo'ladi. Qarshi bitum mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklidagi qo'shma korxona O'zbekiston Respublikasi minora qurish ekspeditsiyasi aksiyadorlik jamiyati va Rossiya Federatsiyasining Kaylas mas'uliyati cheklangan jamiyati ishtirokida hamkorlik aloqalari asosida ta'sis etilgan. Zavod qurilish ishlarining dastlabki bosqichi 2019-yilning dekabr oyida yakunlanishi rejalashtirilgan bo'lib, qurilish loyihasining umumiy qiymati 16 million AQSh dollariga teng. Shundan xorijiy investitsiyalar ulushi 14 million AQSh dollarini tashkil etadi. Bu yerda hozir qo'shma O'zbekiston bilan Rossiya qo'shma korxonasi shu yerda minora qurish ekspeditsiyasi tarkibida neftni qayta ishlab, og'ir neftdan bitum va dizel yoqilg'isi olishi kutilmoqda. Buni qurilish ishlari 2019-yil birinchi bosqichi 2019 dekabr oyida tugallanishini rejalashtirganmiz. Bu O'zbekiston Respublikasining ravnaqi uchun juda katta xizmat qiladi. Shuni ta'kidlash o'rinliki, zavodning asosiy ish faoliyati og'ir neft va neft mahsulotlarini qayta ishlash natijasida undan bitum va qo'shimcha dizel yoqilg'isini ajratib olishdan iborat. Rejadagi loyihaga ko'ra, Qarshi bitum neftni qayta ishlash zavodi yiliga 150 ming tonna neftni qayta ishlash quvvatiga ega bo'lib, ushbu loyiha asosida 300 ta yangi ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan.